A, a? Shoshma, nima bu? U endigina birinchi darajali, lekin ko'rsatkichi ajoyib. Bu bunaqa ko'rsatkich odamda birinchi marta ko'rishim. Bunaqa milliondan bir, yo'q, milliarddan bir. Iloh Ristarte nomidan qahramonni chaqiraman. Paydo bo'l. Seiya, Ryuguin. Judayam kelishgan. Bo'yi 180 santimetrdan baland, qora sochlari o'ziga tortadi. Undan chiqayotgan aura esa xuddi buyuk ilohlargidek. Xush kelibsan. Man Ristarte. Birlashgan ilohlar shahrida yashaydigan ilohman. Man seni bu olamga chaqirib oldim. Meni tingla, Seiya Ryuguin. San Brand, dunyoni iblis lordidan qutqaruvchi qahramonsan.